Assalomu alaykum qadrli o'quvchilar, xayrli kech. O'zbekiston olimpiya jamoasi Saudiya Arabistoniga qarshi Osiyo chempionati yarim finalda oldin oxirgi mashg'ulotlarni o'tkazmoqda. Bangkokdagi Alpine Sport kompleksida o'tkazilayotgan mashg'ulotlar hozirgina boshlandi. Futbolchilar hozircha o'sha qizib olish mashqlarini o'tkazib, to'p bilan harakat qilishmoqda. Bir narsa mashg'ulot davomida e'tiborimni tortdi. Lyubinko Drulovic, Aziz G'aniyev bilan alohida bir necha daqiqa o'sha janglar deymiz, bir-biriga to'p uzatib mashg'ulot olib bordi. Va mashg'ulotlar endi asosiy qismiga o'tiladi. Futbolchilar yaxshi kayfiyatda. Jamoa shifokorlarining aytishicha hech qaysi futbolchi jarohat olmagan. Barcha yaxshi holatda o'yinga tayyorlanmoqda. Ko'rganingizdek, Abduvohid Ne'matov ham maydonda o'ynovchi futbolchilar bilan birga mashg'ulot olib bormoqda. Abduvohidni harakatlaridan ko'rdikki, uni kerak bo'lgan vaqtda maydonda birorta boshqa pozitsiyada o'ynatib ko'rish ham mumkin ekan. To'p bilan harakatlari juda yaxshi. O'zbekistonlik jurnalistlar mashg'ulotni yoritib borishmoqda. Tunus hamda Sports.uz sayti jurnalistlari